Qarang, juda ham chiroyli bog'cha saroyimiz. Andijon viloyati Qo'rg'ontepaga ketadi. Mana zargar pechatlari bor. Yuzalari kumush bilan bezatilgan. Ranglari o'chmaydi. Yuvib taqiladi. Keyingi zakazimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga. Mana uzuklarimiz. Bundan 2 donami qoldi qizlar. Kim zakaz berib to'liqsa jo'natib beramiz. Mana qizlar, bu bilak uzuklarimiz faqatgina zakazga yasaladi. Namangan viloyati Pop tumaniga chiqib ketyapti. Bilak uzuk yo'q ekan, mana bunaqa dorilar bilan beriladi. Komplektlarga asosan bundan beriladi. Yuvib taqiladigan zargar ishlari. Tilloga birga bir kirib yasalgan. Bunaqa zargar pechatlari bo'ladi. Ranglari o'chmaydi, yuvib taqiladi, yuvganingiz sari ochiladi. Mana qizlar, mana juda ham go'zal komplektimiz Andijongacha ketyapti. Zargar ishlar yuvib taqiladi, yuvgan sari ochiladi, rangi o'chmaydi, mana zargar pechatlari bor. Qanaqa zo'r turadi.